Oddiy obunachilar uchun, voy, mollar o'ta originallari keldi. Simmental 100 dan o'tkazib ulgurmagan obunachilar, mana yangisi keldi, zo'ri. Eng qiziq boqmalarimiz bor. Videoda orish ko'ringan endi qirg'izcha ikkita udori bor. Voy, mollar o'ta go'zallar keldi. Narxi qanaqa bo'ladi? Voy, narx aytgan narximdan arzon bo'ladi. Ey, Narx gap yo'q yengil akalar. bo'ladi. Mollar qaranglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yangi vodiy aziz obunachilari, bizni muntazam ravishda va tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqibozlari, mana bunday boqma buqa ishqibozlari. Buqalarni ham qaranglar, nima deyapti buqalar. Obunachilar, bitta like tirs etkizib qo'yib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar uchun maxsus video. Bitta simmental boqma variantlari, bunaqa qirg'iz shvetlari, udarlari. Muhimi, puli arzon, joyidan sizlar uchun maxsus Yangi vodiyda obunachilar uchun yana shu arzonchi оптом ukamiz Usmonjondan to'liq ma'lumotni olamiz. Xo'p, bugungi sanamiz, Xudo xolasa, 5 mart, aprel, hafta kuniga yakshanba, dam olishda ishlayotgan davlat ishidagilarga dam olish, Bizga esa ish. Bizga ish. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelyapsiz? Sog'lashim, charchamang. Charchamayapsiz. Assalomu alaykum. Yangi vodiyning ashaddiy obunachilari, hoji tojirlar, amalan yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa, laykni bosyapsizlarmi, eng qizig'i. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan hammaga rahmat. Musofirlar do'stlar, hoji tojirlar. Xudo xohlasa, telefonlar qilinlar, mollar o'ta go'zallari, yaxshilar kelyapti. Telefon qilganda ishlarni hozir bitiramiz aka. Gap yo'q. Alloh bir qator ko'rsating aka. Endi Hozir ikkita go'zallari, go'zallari, mayda Alloh. Ideallar kelgan aka, Alloh nima aka. deyapti, u qaranglar, obunachilar. Ikkita gibrid variantidan ekan. Inshaalloh, oyoqlariga qaranglar, baquvvat. Buni mana pandasi ham. Qayerdan boshlaymiz, Usmonjon? Baribir Ag'dan ham Bag'dan narxi bor. Mana shundan boshlaylik, haligi hasablardan boshlayapmiz. Bo'ldi. O'ndan boshlaylik. Mana nima deyapti? Aka, mollar ideallari bor hech kunni. Qarang, oq tumshuq. Смешанный so'rag'anlar aka. Tuyoqlar Oyoqlari emas. qaranglar, baquvvatligini. Gap yo'q. Xo'p, bo'lmasa ketaveramiz şeydan, Usmonjon. Nechdan boshlaymiz aka? Narxi Shunchani, o'sha voy, narxi aka boshlayaptik, bahosi a. yengil. Yengil, Bitta like yengil. bossang arziydi. Like'ni bosdim, Usmonjon, kommentariyaga yozdim. Deyishsa yana qancha? 8 mingdan 500 minggacha. Javob Gap yo'q. o'tib beraman. Aka, ama birinchisiga. Birinchisiga shved, qo'ng'ir shvedimizda obunachilar. Qo'ng'ir aka. Belayinidan qarang, molda aka uzunligi, tuyoqlar ham texnik stakan tuyoq. Oldin ungalar hozirdan chiqib bo'lgan joylar. Xudo xohlasa, sutga to'yg'on variantlarda. Albatta aka. Bo'ylar aka 110, 108 ga beraveramiz aka. 110 chiqaveradi, xotirjam. Bo'ldi. Endi misol, bu g'ardan tortishgan emasmiz u. Korpuslari qaranglar, Xudo xohlasa, o'zi obunachilar to'lashga o'tibdi mana, inshaalloh. Mana Mol aka to'lov bo'lganmi? Mana bunaqasi bo'shatib turgan aka mol. Uzunliklari ham uzun, hali yosh narsada, inshaalloh. Kalla boshlari. Boqsalaring baraka topasizlar, inshaalloh. Xo'p, eng muhimi, Usmonjon, narxida deydi-yu. Aka, bo'y 110. Yeb soliq bir hafta. Mol o'ngan bitta qarang. Yelkasi o'zi hozirdan yelkasi. Bu qarang. Yelkani qaranglar, yelkador mol bo'lar ekanda, inshaalloh. Aka. Xo'p. Xo'p, udor. Men har safar aytaman u. U marta beradi aytmayman men. Haligi siz ham men ham bir-birimizni yaxshi ko'ring, voy, yaxshi ko'ring, narxida yaxshi ko'ring. Bunga haligi men har doim aytaman, sizga 18 million desam, siz Yangi vodiy obunachilar 16 million so'rab, 100 ming qo'shib bersangiz, men 5 million tushib, unaqa narsa emas. Bitta narx aytay, Dangal gapiring telefon bo'ldi. qilib bo'ldi. Haligi bir xil odam Bismillah. telefon qilyapsizlar, gap yo'q, rahmat. Bir xil odam narx qo'yyapmiz. Telefon qilib rahmat ham aytishyapti. Bir xil odam telefon qilib, uka, gap yo'q, og'anday bo'ldim deyishyapti aka. Mana hammaga yetkazaylik, aka, olishsin mana. Haligi 18, 17 yarim yo'q bundan aka. Xo'p. Molni aka telefon qilsin 16 ming 300 mingga telefon qilsin, chiroq o'tib beraman aka. Barakasi bersin. 17 ham yo'q aka. 16 ming 200 qilaylik. Voy aka. Ha. Jupga, ha? 16 ming 200 mingga kami bor. 16 ming 200 ming so'mga vodiy bo'ylab kami bor, Toshkentgacha 16 ming 300 ming. Barakasi bersin. 16 million 300 mingga Toshkentga Toshkentgacha. доставка si ichida, obunachilar. Xudo xohlasa, Ketaveradi aka. Konkret. Ha, vodiy bo'ylab bo'lsa 16 ming 200 ming. Voy, o'tib ham beraman. Telefon qilsa chilla o'tib. Gap yo'q. Mana Aka, mana endi shved shved. udorlar, legendalar shved. Oq tumshuq, Xudo xohlasa, oq qulog'idan. O, bu yerda balasi ustini ko'rsating aka. Mol yemini yeb turgan aka. Bu qarang, balasini. Yelkalari ekan, ha, Xudo Yelka xohlasa. ham hamma yo'q ekan. Uzunliklari Uzunligi ham uzun. uzun. O'ta ideal. Bu Hop. shved bir. Birinchisi nechtadan qo'yamiz? Aka, mana shundami? Hop. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dan qo'yib beraman. Beshtami bor? Bir. Bir. Bu kichik kichkinaga ketyapmiz. Eng aka. kichkinasi. Ha, Bir 5 deb ketaylik aka. 5, 5. 4 aka mana. 4 ola. Aka, ola uzunligini bitta ko'rsating aka, mana bu yelkani bitta ahamiyat bering aka mana. Oldin aka mana. O'ngillariga. Ne bu oq tuyoq, tuyoqlar ham aka. Gibrid variantlar. Gibrid variant aka. Черный пёс gibrid chiqadi. Korpuslarni ko'rsating. Korpuslar ana 50 chiroyli mol. To'g'ri narsa. Bu 4 Bu 4 aka mana. bo'ldi. To'rtinchisiga obunachilar. Mana uchinchisiga ama u ham gibrid mol ekan shu mol ham. Mickey Mouse, oqbosh gibrid. Ne qaranglar, o'zi aytib turibdi, bularcha turibdi. Chegindasi. Bular aka 120 da aka. Eng kichkinasi 1.15 plyus chiqaradi, 1.16, 1.17 da. 17 chiqaradi, 1.15 plyusga ketadi. Bo'ldi. Bu yoq tortishgan bola emasmi aka? Gapimga qarang, yaltiroq, Ko'psam qarang. yaltiroq o'lacha mol ekan shu. Albatta, aka mana. Bularni 1.17, 1.18 chiqaradi obunachilar. Xudo Xotirjam xohlasa. aka. Aka bu 3 3. Mana 2 qora pantera, ha. Qora pantera uzunliklari hamma yo'q kelgan mol orqa korpuslarni ko'ring. Bolaga mol solib sobiq. Xudo xohlasa. Ini oldin qarang, oldin o'ngirlar ekan, qarang. Bahbuqalar ham xudo xohlasa hali yoshligi ham yosh ekan. Yosh, ancha yosh. Uzunligi ham kalla bo'yi o'ta chiroyli narsa aka. Obunachilar. Bu aka 2. 2. Ha, birinchisi. Birinchisiga obunachilar. Uzun limuzinini olaman deganlar. Qarang uzunligini. Uzun, haqiqatdan uzun ekan obunachilar. Niyatimiz aka mana shu 2 chiqish kerak, 2 bo'lishi kerak. 2 metr. Obunachilar. Bu qarang. Bu 180, 2 metrdan kam emas. Xudo xohlasa uzunligi ham zo'r ekan. Bo'yi ham 1.20 kelaveradi inshaalloh. Xotirjam aka, bu 120 yosh aka mana. Xo'p, bo'lmasa Usmonjon. Bexijolat lazim, metrim bor, metr Bitta o'lchab qo'yaylik, ha, shu bitta oxirisiga aytchoq, ha. Obunachilar, mana o'zi yaltirab, o'zi tullashni boshlagan mana. Xudo xohlasa, yana 15 kun, 20 kunda tullab bo'ladi rostmana inshaalloh. Buni oyoqlarini ko'rsang aka. Aka oyoqlari ham aka tozasida ekan, реально aka bo'ylari. Obunachilar, mana реально joyida. Mana. Aka 1.19, 1.20, 1.19 olib ko'ring. Bo'lmasa 1.15 plyus, bu yoq 1.19 gacha ketaverar ekan, Usmonjon. Oralig'ida. Bo'yiga tortish qilmas mana. Bo'ldi. Uzunlig'i, uzunlig'i ham 2 metr bo'ldi. Muhimi narxida deydi. Bir. Mana endi Bir. ketamiz. Bir mana varaqlar o'tkazib qo'yamiz. Bu Mana ikki. aka mana. 2. Вообще qora panta mana. Ikkita qorasini olaman deganlarga ham sotilaveradi, to'g'rimi? Aka hozir qarang. Ikkitaga aytib qo'yaman narx. Hop. Hop. Beshtaga aytib qo'yaman. Beshtani ayting, keyin ikkitaga Bir, ayting. ikkimi? Hop. 1.19, 1.20 aka. 2. Ikki, uch. 2 mouse. Bu bola bo'lakchi narsa, gibrid narsa aka. Ikkalasi. Вообще ikkita qora pantera olaman deganlarga, ikkita gibridni olaman deganlar ham ketaverar aka. Bo'ldi. Ikkita. To'rtta. Beshinchisi 3. Mana 4. 4. Черный пантера. Mana ikkalasi qarang, bir bo'lakchi narsa. Xil. Haqiqatdan. Jupiga juda yaxshi ketadi. Shvedda olaman deganlarga mana shved. Kovshini aytadi hozirdan. Yeyishini so'raman bu molni aka. Yaltirab o'ti chiroyli. Bu molni yeyishini so'raman. Hop, gapiring 5 yo'ni. Aka bo'yi 1.17 dan 1.20 gacha ming. Ha. Narxi siz kutgan darajada arzon xudo xohlasa. Bo'ldi. Obunachilar ham kutganday bo'lsin. Aka har doim qo'yyapman narx. Ammo Aka mana molda aka 19 million qo'ysam, любой joyda arzaveradi. 19 million desang bo'laveradi. Arzaveradi. 120 mol chakana mol olmasda uzunligi ham hamma aka. Biz obunachi yuramiz aka. Qani dangal gapiring endi. 19 emas, 18,5 emas, 18 8 emas. 18 emas dengchi. Shu gapingiz 18 emas aka. Qani gapiringchi boshqa o'zingiz. Rasman Chiqib gapirsa gapiring. aka. Telefon qilsa 17 million 600 ming bir joyga. 17 million 600 Voy, mingga. kami ham bor. E, barakasi bersin. Va obunachilar telefon qilinglar, ishlarni bitirib beraman. Bitta like bosinglar, kommentariy chalib fikrini beringlar. 17 million 600 ming bor bir ketaveradi. Toshkentgacha. Toshkentgacha o'z narxini Bo'ldi, 100 ming qo'shib berishadi. O Toshkentgacha bo'lsa 17 million 700 ming, vodiy bo'ylab bo'lsa 17 million 600 ming kami ham bor. Tanlab olishga o'sha aytgan. Tanlab 17 olishga million 600 mingdan tanlab olishaveradi, ha. Bittami, ikkitami? Voy, maza qilasiz. Kimga kimgadir mana aka, kimdir bitta olishadi, kimdir ikkita olishadi aka. Yoqqondan 17 million 600 dan bir joyga o'rnab kam bor. Barakasi bersin obunachilar. 17 Mana million ular aka, bermasa 600 mingdan bir. yana kami bor inshaalloh. To'rttasi bermasa kerak, to'g'ri, to'rttasi tushdi. Mana shved bor, shved kaltaroq bo'lishi mumkin. To'g'risini aytish kerak-da. U to'rtta moldagi 17 million 600 mingdan agar bermasa ham kerak. Yana kami ham Telefon bor. qilma, voy, o'tib beraman. Ishlarni Gap yo'q. bitiraman. Endi mana yerda obunachilar qirg'iz mol Aka, boqaman kimgadir deganlarga. boqar lola, kim aytaga o'sha udor bor aka, zo'rini boqaman Nima degan. deyapti? Oyoqlar qarang. Toza qilgan ekan, u qarang, molni maydonda ko'rsatib Xudo xohlasa endi to'lashni boshlabdi inshaalloh. Bu to'lab mana polosalarni qaranglar. Mana shu kavushni Tozasini boqaman. Oyoqda ham qarang, mana oyoqda aka. Mana oyoq. Xudo xohlasa Hozirda aka. qo'ldan ko'taray inshaalloh. Mana oq Oq tumshuq, quloq, oq tumshuq. Kavushini Aka bu mol bilan narigini maqtamayman. Shu mol. Ochiq gapiraman. Bo'ldi. Shu mol. Haligi maqtasam haligi bu mol o'zini o'zini ko'rgan odam bo'ldi. Bu mol Tushunadi inshaalloh. Qisqa bo'ldi ularni o'zi. Aka bo'yi 1.20, 1.18 olishaver aka bo'yini. Birinchisiga. Birinchisi molni qarang. Xudo Yo'qqa kerakka qarang. Hozir o'zi yarim metr chiqadi aka. Qarang obunachilar. Xohlasa mana ikkinchisiga obunachilar. Mol bunaqani ko'rsatib turib oldim. Ko'rishni qayta yuvosh aka bu mol. Yuvosh. Yo'qlar ham istagan yo'q, toza. Xudo xohlasa Mol obunachilar. kalla o'shini qarang. O'ta chiroyli kavushini qaytarib. Qirg'iz shved boqaman degan obunachi telefon qildi mana. Bo'lsa shuncha odam bo'lar, bundan ortiq bo'lmadi. Mana ikkisiga qo'ng'ir. Qo'ng'ir shveddan so'rab Qaramdan kalla nima deyapti bu obunachilar? Bo'yindan Aka, to'lib bitta kelish mana boshladi. shu videoda oldin qiladi. Aka, qo'lim 22 ta, bu qadar. Kalla o'zi 22 soat, 23 soat ishlata olasiz. Kalla o'zi aka. To'g'risida. To'g'richa xudo xohlasa. Yelkani qaranglar, nima deyapti bu yelka? Shu bitta qarshi tashlab qo'ying. Aka, mana. Tek Oldi orqa bir xil, bo'yin kallagacha. Hep aka video tutganimda orqa. Jonivar. Hali teri bo'sh deb qo'ying. Aka, mol bo'lsa shunchalik bo'lar ekanlar aka mana. Qo'ng'ir shved bittasi Mana kallalar qaranglar. Oq shvedga qo'ng'ir shved aka. Mana shu yerda bitta like bosmadim, bitta like bosib qo'ying hoji aka. Mol вообще любитель aka ikkalasi. Boqsang zo'rg'a boqaman deganlar. Og'ilda tep ko'rasizlar. Og'ilda. Shunday. Bitta bir juft boqaman deganlarga. Usmonjon, Aka. gapiring endi narxini. Aka, narxama Ammo endi qirg'iz mol, shved ekan deb bizga bir kelib topdi, nima sotilmaydi. bir qancha nima Nimaga biladi deb yengil bizda deng. og'adan baraka topsin, ertaga og'amdan telefon qilsin. Biz Yaxshi. xursand bo'lamiz aka. Xudoga shukr, og'a odam o'zini ishi bitsa, bitta mahallasini bir kishi boshlab kelyapti. Hammalangga rahmat. To'g'ri gap. Kelib, biza billa kelib, bola shayda og'amni ko'rsatib, billa olib ketishyapti. Hammalangga rahmat. Gap yo'q. Telefon qilma mana. Bu Dangil gapiring. 1 18 men. Mol o'zi ko'rib oldingiz, ha? Hop, mana Alloh qarab. obunachilar. Aka, Gapiringchi. Nech pul aytishgan bayramman-da. Hey, To'g'ri yengil gap. ozgina paytaq qilsin sizga ham qarang. Bozor bo'lsin, agar biz bozor emasmiz asli, bozor bo'lsin. Mana shu mollar aka 25 milliondan kam narx aytmaymiz. Shunaqa 24 million, 25 million. O'g'il bola gap. Misol haligi emas. 24, 25 million narx aytdilar aka. Bu Gapiring. molni sotish, telefon qilgan haligi 24, 23 ham yo'q. Ha, gapiring, dangal qarang. Dangalmi aka? Nang. So'rashadi qarang. Sunnatiga Telefon qilgan so'rashadi. sunnatiga so'raydi aka mana. Shuni jo'natib yuborsizlar. 20 million 300 mingdan va 20 million 200 mingdan telefon qilib o'tib beraman. Barakasi. Endi bitta so'rayman Alloh. endi. 20 milliondan vodiyga Toshkentga siz lafzingiz 20 million 200 ming yetkazib berasiz. Nima deysiz? Qarang, yengil chiqqan. Yo, zo'r bo'ldi. Qarang, mana molni qarang. Aka, endi bunaqa mol talashmasang arzimaydi ham. Ya bu mollarni men bozorga chiqdim bugun. Molni Aka, balandroq sotishyapti. Endi molni ham chekalaman. bo'lsin, bo'lsin, xalqqa bo'lsin, Usmonjon. Bo'ldi, 20 qarang. million so'mdan ha deng. Bo'ldi aka, 20 million so'mdan ustiga yo'l kirasi qo'shib berishadi, sotdim. Ha, endi shuni demang. Dangal bo'ngchi. 20 millionni vodiyga Yo'q, 20 200 mingdan qo'shib berishadi, Toshkentga yetkazib berasiz. O'zi 20 million 5 ming degan to'g'ri ekan, a? Unda ham bo'laverardi endi. Qiziqdiqda keyin hop deng. Bo'ldi, labzingizni oldim. Obunachi telefon qildi, 20 milliondan uylarga yetib boradi. Barakasi. Olinma. Ammo qarang. Aka, men maxsus Sunnatiga chetga o'tib berarsiz. Telefon qilib jupiga o'tib beraman, bir tanlavonni xohlanma, unonni xohlanma, bunonni 20 million olib ketaverman. Barakasini bersin obunachilar mana. Bitta like bosing shaytiga. Mana molni qarang, turishini. Endi bunisini qarang. Qo'shini qaytarib turibdi obunachilar. Oyoqlarga qaranglar. Mana qarang. Aka, bu sonni qarang, hisob bo'lgan. Hali buzak bo'ladi. Aka, 20 million so'mdan telefon qilishsin. Kamini. Bunisi ham ketaveradi. Voy, xohlasa unisini olsa, xohlasa menga shved keladi desa, xohlasa qo'ng'ir shved keladi desa, 20 million so'mdan. Mang. Tanlavonni 20 milliondan bir chegondan o'tib ham beraman. Ey, barakasini bersin obunachilar. Endi like Bo'lsa bosing. shunchalik bo'lar. Ay, gap yo'q obunachilar. Aka, mana bunday. Shunaqa mollardan ko'pga olib kelib turamiz Usmonjon. Xudo xohlasa, endi tashqariga chiqamiz zotga. Uzmasdan. Sразу. O'tkazib buni akasini chiqarib oldim. Haligi smetalda. ha? Metalda aka mana. Molni qarang, o'ta любители. Obunachilar. Bu aka 1.5. Bir plyusga beraveramiz. Bir plyusga ketaveradi. Aka mana. Yem hashagini yeb turgan. Aka sutdan chiqib yemajak kirib aka mana tumshuqlariga, kipriklariga, mana shoxlariga, aka eng qizig'i tuyoqlariga ham ayting. Hamma yo'q tegan. Xudo xohlasa, Mana aka mol. obunachilar. Hali haqiqiy kechagi ukasiga Usmonjon. Ukasi aka, uni 1.8, 1.10 edi. Bu 1 metr metrda kichkina aka. Lekin narxi ham o'ta 1 1.5 orasida. Qarab turishini. Buni aka bu mol bilan ana ikkitani bilgan biladi. To'g'risini aytish kerak. Bilmagan o'zi biladi qo'y. Bilmagan o'zi biladi aka. Hop, endi qarang. 1 plyus 1.5 orasida. Narxchi. Kimgadir shu mol, kimdir biladi. Ha, buni biladiganlar o'zi To'g'ri aka, ko'p. Mana. Gapiringchi. Aka, bo'y 1.5, 1 plyusga olishaver aka. Mana. Narxini yengil ayting o'tgan safarda. O'tgan safar ham yengil qo'ydim aka. Bu tug'ilishi o'zi bilsang ham kerak, internetga ham yozib ko'raman. Tug'ilgani ham u kamida $1200. 1,5 ming. 17 million bo'lyapti. 17 million, 1,5 ming atrofida, aka. Sut emizisi. Qani, gapiring. Sutdan chiqib xotirjam. Yem hasharlarni olib borib beraverasizlar. Agar quruq somon beryapman, yeyapti. Olib borasizda kepak, kislot qilib beraverasizlar. Narximi, aka? Gapiring, dengil gapiring. Ochiq ko'ngilga o'tgan aytavering. Birinchi, aka, mol 18 300 ming qo'ymoqchi. Xo'p, Dangari. endichi. Hali qo'y. Telefon qilishsin, ishlarni bitirib beray. 18 million emas, aka. Telefon qilishsin, 17 million 5 mingga mol turishini qarang. Xudo xohlasa molni Mol qarang. turishini qarang. Ha, gapiring. Telefon qilishsin, 18 emas, aka. 17 million 500 mingga telefon qilib o'tib ham beraman. Barakasi bersin obunachilar. 17 million 500 ming yana kami bor. Toshkentgacha доставка ichida ketaveradimi? Aka, gap yo'q. Toshkentga 17 million 500 ming, vodiy bo'ylab 17 million 400 ming. Yana kami bo'ladi inshaalloh. Voy, o'tib beraman. Gap yo'q. Obunachilar, Ko'rsalar ko'rsatib qo'ying, chakana ham olmas, aka. Obunachilar, xudo xohlasa o'sha manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur arzonchilar va оптом chilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'ida turibmiz. Inshaalloh kelaverasizlar. Shu eshigimiz har doim sizlar uchun ochiq. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.